Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun juda ham bir ajoyib usulda keks tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Buni uchun birinchi bo'lib yog'siz quruq idishimizga 2 dona tuxumni chaqib olamiz. 200 gram da shakar, ozginagina tuz solib, mikser bilan yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi 150 ml'de rastitilni masla, yani oddiy o'simlik yog'ini qo'shyapman. 200 ml'de sut qo'shamiz. Stakanimni o'lchami 150 gramlik stakan. 200 gramda sutni ham qo'shib, yana qaytadan mikser qilib olamiz yaxshilab. Mikseri yo'qlar venchikdan foydalansa ham bo'ladi bu keksimiz uchun. Bir choy qoshig'ida to'la razraq litr solamiz. Yoki ichimlik sodasidan foydalansak ham bo'ladi. Endi esa unni oz-ozdan solib, yana qaytadan mikser qilib olamiz. Menda unni miqdori 2,5 stakan ishlatdim. Xuddi shunaqa holatga kelgunicha undan solamiz. Mana yonidan ham ko'rsatib o'tyapman. Keksni xamiri xuddi shunday bo'lishi kerak. Endi shunaqa pergament qog'ozimizni ozginagina suvda namlab olamiz. Tuxumni ham korobkasini tashlab yubormasdan, bunda ham bir narsa pishirib ko'rgim keldi. Bilasizlar, kanalimda juda ham ko'p narsalarda tajriba o'tkazaman, ya'ni piyolalarda, stakanlarda, sutni korobkalarida juda ham ko'p narsalar pishirib tayyorlaganman. Kimgadir mana shu videoyim ham foydali kelib qolar, ya'ni keksini qolipi yo'qlar bo'lsa, xuddi shunaqa juda ham ko'p hamma uyda topiladigan tuxumni korobkalarida ham pishirib ko'rsak bo'ladi degan maqsadda ko'rsatib o'tdim. Lekin korobkada pishirganimda kekslarimiz juda ham tez pishib chiqdi. Oddiy keksni qoliplaridan ko'ra korobkaniki osonroq ekan. Tuzilishi ozgina boshqacharoq chiqadi, ya'ni keksni qolipidaqa chiqmasligi mumkin, lekin juda ham tez pishar ekan. Mana xamirlarni quyib tayyorlab oldik. Oldindan qizdirilgan 180 gradusli duxovkamizda 10 minut davomida pishirib olamiz. Keksimizning ichlari ham juda ham yumshoqqina, chiroyli bo'lib pishib chiqadi. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Oddiy keksni qolipchalarda tayyorlasanglar ham bo'ladi. Xuddi shu retsept bilan. Videoyim sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Kelgusi videolarimda ko'rishguncha omon bo'linglar.